Kinosi filmi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tamiz. AQSh, Avstraliya va Hindiston hamkorligidagi mazkur film premyerasi 2018-yil 7-sentyabrda Toronto xalqaro kinofestivalida bo'lib o'tgan. Avstraliyada 2019-yil 14-martda, Amerikada 22-martda, Hindistonda esa 29-noyabrda bo'lib o'tgan. Jangovar thriller yo'nalishidagi mazkur film hind va ingliz tillarida chiqarilgan. 2016-yil avgust oyida Janubiy Avstraliya kino korporatsiyasi tomonidan oshkoriladigan Adelaida kinostudiyalarida filmning asosiy suratga olish ishlari boshlangan. 2017-yilning boshida Hindistonda suratga olish ishlari davom ettirilgan. Film Yangi Zelandiyadagi kinoteatrlardan 2019-yil 15-mart kuni Christchurch masjididagi otishma sababli olib tashlangan. Namoyishlar 28-martgacha to'xtatilgan. Mumbai mehmonxonasi butun dunyo bo'ylab jami 21 million dollardan ortiq mablag' yig'gan. Filmdagi muloqotlar 9 xil tilda olib borilgan. Filmni avstraliyalik debyutant rejissyor Anthony Maras boshqargan. Filmda 2009-yilda dunyo yuzini ko'rgan Mumbaydan omon qolgan nomli hujjatli filmdagi kadrlardan foydalanilgan. Bosh rollarni Dev Patel, Armie Hammer, Nozanin Bunyadi, Tilda Hopkins-Harvey va Anupam Kher o'ynagan. Real voqealarga asoslangan mazkur filmda 2008-yilning noyabr oyi tasvirlangan.